Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Video rolikni ko'rishni istasangiz, video ostida bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Rossiya Ukrainaning 4ta aholi punktini egalladi. Rossiya qurolli kuchlari bo'linmalari Ukrainada hujumni kuchaytirib, janubiy hududlardagi 4ta aholi punktini egalladi. Bu haqida Mudofaa vazirligi rasmiy vakili general-mayor Igor Konashenkov ma'lum qildi. Rossiya qurolli kuchlari bo'linmalari bir kunda 14 kilometrgacha oldinga siljidi. Hujum amaliyotlari davomida janubiy hududlarda joylashgan Blagodatnoy, Vladimirovka, Pavlovka va Nikolskoy aholi punktlari ustidan nazorat o'rnatildi. Degan u Konashenkovning ta'kidlashicha LHR qo'shinlari Barovskiy aholi punktini to'liq to'sib qo'ygan va Papasnaya shahrining shimoliy tumanlariga o'rnashib olgan. Severodonetskaya tan olinmagan Lugansk xalq respublikasi bo'linmalari shaharning sharqiy va janubiy qismlarini to'sib qo'ygan.